Халқымызны коронавирустан асраш, кәсәлләрне тезрак сагайтырыш бойынша бар имкониятләр ишке салынды ва бу үзенең иҗабий нәтиҗәләрен күрсәтәпти. Бүгенге көндә коронавирус тәхдиде хамон пасаймаган булса да, мәмләкәтебездә карантин таләпләре йомшатылмакта. Әмма бу мәсъулиятсызлыккә берелеш дигән эмас. Пандемиягә каршы курашдагы асосий кагыйдәләр исә үзгәрмәйди. Профилактика тәдбирләрдән максат хам әслидә шу. Коронавирус инфекциясыға чалынген фуқаролар ва улар билан мулоқоти бўлган шахсларни уй шароитида даволаш ва назорат қилишнинг янги тизимини амалиётга жорий этиш борасида пойтахтимизнинг Учтепа туманида ҳам қатор профилактик тадбирлар ташкил этилияпти. Профилактика инспекторлари, маҳалла фаоллари ҳамда патронаж ҳамширалар билан ҳамкорликда фаолият олиб боришлари йўлга қўйилган. Бизни Учтепа тумани Кўкчоқтепа маҳалласида умумий аҳоли 10 мингдан зиёд кишини ташкил қилади. Shundan karantinga olingan xonadonlar soni umumiy 51 tani tashkil qiladi. Shundan 22 tasi uy sharoitida davolanmoqda, 6 tasi shifoxonada og'ir bo'lganligi sababli bu karantinga olingan xonadonlar bo'yicha 2 marta hol-ahvol so'raymiz. Har bir 2 marta o'sha telefonda muloqot qilamiz. Uy sharoitida karantinga olingan fuqarolar holidan xabar olish, shuningdek ularning karantin tartib-qoidalariga rioya qilishlarini nazorat qilish maqsadida har bir mahallada ishchi guruhlar tuzildi. Tadbirlar davomida ushbu mahalladagi karantinga olingan xonadonlarga tashrif buyurilib, bemorlarga dori-darmon vositalari, oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilmoqda. Xorazm viloyati huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi xodimlarining navbatdagi targ'ibot tadbirlari Urganch markaziy dehqon bozorida o'tkazildi. Bugungi vaziyat va koronavirus infeksiyasining aholi orasida keng tarqalayotgani fuqarolarimizdan yanada mas'uliyatli bo'lishni talab etadi. Ammo buni hamma ham to'g'ri tushunib, belgilangan tartib-qoidalarga to'liq rioya etishayotgani yo'q. Asosiy maqsadimiz bizni ushbu sotuvchi va xaridor o'rtasidagi oraliq masofani saqlash, niqobda yurishlari hamda qo'lqoplarda foydalanishlarini tushuntirmoqdamiz. O'z navbatida fuqarolarimizga, ya'ni sotuvchilarga hamda xaridorlarga, bevosita xonadonlarga ham tashrif buyurib, jinoyat va huquqbuzarlikni oldini olish maqsadida maxsus ishlov berilgan bukletlarimizni tarqatish jarayonlari ham amalga oshirilmoqda. Jarayonlarda tadbirkorlar tomonidan dorixonalarda narx-navoni asossiz oshirish holatlari ham nazoratga olingan. Andijon viloyatida shu kunga qadar 105 mingdan ortiq fuqarolar karantin va tibbiy nazoratga olingan. Shulardan 99 971 nafar fuqarolar yashash xonadonlarida va maxsus muassasalarda karantin muddatini o'tab chiqdi. Hozirgi kunda koronavirus infeksiyasini yuqtirgan hamda ular bilan muloqoti bo'lgan 5562 nafar fuqaro 965 ta xonadonlarda karantinga olingan. Ular hududiy profilaktik inspektorlari, sog'liqni saqlash muassasalari, mahalla fuqarolar yig'inlari vakillari hamda boshqa hamkor tashkilotlar bilan doimiy nazorat qilib borilmoqda. Savdo maskanlari xodimlariga ijtimoiy masofani saqlab, tibbiy niqobda antiseptik vositalari bilan ta'minlangan holda faoliyat yuritishlari yuzasidan zaruriy ko'rsatmalar muntazam ravishda berib borilyapti.